tak bundanoldingi ideoni ko'rgan bo'lsanglarg kerak o'g'il bola nechi yoshda uylanish kerak degan videoda shaqilatib qo'ydik kanalga endi har xil kommentariyalar yozildi har xil mulohazalar bo'ldi endi shundan kelib chiqib bitta video qildik bu video mana shu video ko'rib turganinglardek uylanishga yaxshi qiz topib bo'lmayapti deyishyapti ko'pchilik bo'ydoqlarimiz E. nimaga bunaqa bo'lishi mumkin uylanishga nimaga hozirgi kunda yaxshi qiz topib bo'lmayapti yaxshi qiz deyilganda o'zi sizlar nimani tushunasizlar shaxsan man o'zimni shaxsiy fikrimni hozir sizlarga aytib o'taman boshlashimizdan oldin kanal yoqsa obuna bo'ling majburlab o'tirmaymiz uni aytib qo'yang layk like bosing mana shu videoga o'z fikringizni izohda yozib qoldiring yaqinroq o'tirib oling kaiakamtani boshladi <laughs> ho'p uylanishga endi yaxshi qiz topilmayotganini bitta ikkita sabablari bor hmm. birinchi sababi endi kim qanaqa bo'lsa o'shanga Uşan, endi o'shanaqasi bo'ladi degan gap ham borambo endi yana bitta variant bor balkim yaxshi qizlarni ollohim bizdan asrayotgandir o bagi ham bobagi ham yan bo. endi yana bitta variant bor hali sizni uylanish vaqtingiz emasdir to'g'ri yoshingiz o'tib ketayotgandir menga o'xshab 28 ga kirgandirsiz lekin bu bizni qo'limizda emas ekanda birodar bizni qo'limizda emas ekan o'zi ollohim bizga yaratilgan juftni o'zidan o'zi paydo qilib qo'yar ekan to'y o'zian o'zi bo'lib ketar ekan chunki nimaga deganingizda bitta o'rtog'imda shunaqa bo'ldi uy joyi tayyor uy joyi tayyor moshina poshina hamma yo'g'i tayyorda lekin bir yarim yilmi ikki yilchami qiz qidirib yurdida bu qachon o'sha bola uylanishga tayyor holatga keladi keyin allohim berar ekanda u biz ekan u bandachilik qilib shoshilib ha Ay. O bu qiz topilmayapti nima bo'lyapti ekan yo'lim bekildimiekan unaqa ekan yoshim o'tib ketyapti bunaqa ekan deb a u bo'lmagan narsalar bular hammasi ha odamlar gapiraveradi shunaqa endi nimaga yaxshi qiz yo'q mana uchta işte, variantni aytdim sizda qaysi varianti bo'layotgan bo'lishi mumkin bu savolga javob topish uchun o'zingiz vijdona vijdona bu savolni o'zinizga bering aka amo'zizga bering endi yana bitta ikkita variantlar bor var. yaxshi qizni topish uchun avval o'sha qizni onasini topish kerak haligi gap bekorga emasda onasini ko'rib qizini oldi qush inida ko'rganini qiladi topgan taqdiringizda ham ota onasini yaxshilab surishtiring aka ha yaxshilab surishtiring mahalla kuydan surishtiring mahalla kuydagi o'g'il bolalardan surishtiring haqiqiy erkak deganlar rostini gapiradi rostini gapiradi o'g'il bola deydi yeb qo'yma deydi yokida de, o'g'il bola deydi osang uylansang shu qizga uylan deydi baxting seniki deydi shunaqa o'shaning uchun man nima demoqchiman yaxshi qizni endi rosa aylantiryapman u yoq'dan bu yoqdan olib kelishga harakat qilyapman yaxshi qiz deganda avvalambor ollohni bilgan ollohni rostdan tanigan ha qalbiga rostdan joylagan ollohni farziga rostdan itoat qiladigan eriga itoat qiladigan ha qaynota qaynonasini ota ona deb biladigan yashirmaydigan aldamaydigan ha iloji boricha imkon qadar besh vaqt namoz o'qiydigan bo'lsa ana yana ana barakada ana baraka chunki namozlarda sizi barakangizni so'raydi ilohim ollohim deydi mana shu erimni ham juft haoi ham ishlaringa rivoj fayz baraka ber o'zing qo'llab quvvatla deb duolar qilib turadigani o'zimi ana yana barakada ishoning siz ham bor mana shunga endi yaxshi qizni allohdan so'rash kerak namoz o'qish kerak namozlarda so'rash kerak allohim man gunohkor bandangni o'zing bilasan gunohlarimni allohim lekin man chin dildan tavba qilmoqchiman allohim iltimos o'zing berguvchisan o'zing olguvchisan allohim manga shunday juft halol berginki hayotimga kirib kelgandan keyin hayotim, hayotim yanada go'zallashsin hayotimga baraka kirib kelsin ishlarim o'zidan o'zi yurishib ketsin man gunoh yo'llaridan qaytay allohim manga shunday jufti halol ato etginki unga uylanganimdan keyin man butun umr ko'zlarim faqat uni ko'rsin ko'chadagi qalang'i qasang'i yarim yalang'ochlarga ko'zim ke, ketib qolmasin allohim manga shunday jufti halol nasib ato etginki erga itoatli bo'lsin o'zingni farzingni so'zsiz bajaradigan bo'lsin qaynota qaynonasinii kaynouta ota ona deb biladigan bo'lsin deb duo qilish kerak namozlarda so'rash kerak nafl namozlarda so'rash kerak tahajjud namozlarida a ana shu tomonlama yaxshi qizlarni topsa bo'ladi chunki olloh e, har bitta bandani duolarini qabul qilguvchi bunga ishonish kerak bunga iymon keltirish kerak mana variantim shu mana variantim shu xullas do'stlar, <laughs> mana maslahatimga imkon qadar harakat qilinglar Qo'ldan kelgancha men sizlarga o'z fikrimni aytdim. yozinglar yozinglar gapim to'g'ri, fikimni aytim koentariyayozinglar iringlaniyozinglar gaim o'g'rinoto'g'ri un o'znglarbibizohard qldirinlar omiylar o'lamana u raqamarga o'g'irqiliglar manash orqa fnda silarni qanaqai bo'lishi mumkin yoki mana bed bita stulcha qo'yib olganimdan keyin sizlarni suyilr bo'lishi mumkin har il ishlab chiqaruvchi korxonalar mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. qo'ngirqiliglar mehnatimizni qollab quvvatlagan holda bu videoga lak bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'linglar sog' bo'linglar salomat bo'linglar let's go yomon gapirib kamerachi ham o'zim rejissor ham o'zim fonlarni qo'yib qo'yib o'zim yasab o'zim kanal yurgizuvchi ham o'zim hamma narsa o'zim qilyapmanda qolmanglar ozgina yordamlashib yuboinglar bitta kamera olib olay ay iltimos endi danat qiluvchilar bormi danat qiluvchilar mana karta raqam danat a